Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Onamga endi men ketmasam bo'lmaydi deya maslahat so'radim. Nima ham deyman bolam? Deya Fotihaga qo'l ochdi. Qayoqqa borishni bilmadim. Qo'ni-qo'shnidan kimlar musofirda deya surishtirib, bir mahallamiz a'zosi Peterda ekanini bildim. Uyga borib nomerini so'rasam, o'g'li yaqinda dadasi yoniga borish haqida gapirdi. Men ham birga ketaman. Dadang telefon qilsa ayt deya iltimos qilib uyga qaytdim. Oradan ko'p o'tmay telefon qildi. U odam menga o'g'lini birinchi marta kelishi, sherik bo'lib borishimni tayinladi. Ikkimiz bir kunga biletni olib, Peter qayerdasan deb samolyotga o'tirdik. Shu vaqtlar qanaqa ish bo'lsa tayyor edim. Stroykada ish edi. Kelganimdan og'ir ish bormi degan savolimga beton quyish kechkisi menada deyishdi. Ruschadan yaxshi ekanligimni bilishib meni brigadir qilib tayinlashdi. Ratsiyada boshim ekran bilan beton qabul qilaman. Tungi soat, qish fasli, Peterda 35 daraja. Buni menga ahamiyati yo'q edi. Shu tariqa ish bilan o'vunib hayot davom etardi. Xorazmning Hazorasp tumanidan brigadirimiz bo'lardi. Ana o'sha inson menga ancha dalda berardi. Aka bilaman, sizning hayotingizdagi voqealardan xabarim bor. Lekin siz ko'ngilni tushirmang. Ishlang. Sizga Xudo quvvat bersin deya doim qo'llardi. Yangi yilni uyda kutaman deya dekabrga bilet oldim. Onamni sog'ingan edim. Uyga kelgan kunim, onam ko'zida yosh bilan kutib oldi. Boshing toshdan bo'lsin bolam, deya ko'z yoshlari tinmasdi. Butun oila yangi yil dasturxonida biznikida yig'ildik. Nigorani rasmi devorda kulib turardi. Kun ora qabriston meni dardkashim edi. Imom menga ko'p nasihat qilardi. Har kim qabristonga borsam, o'g'lim bezovta qilavermang yotganlarni deya. Nigoram bilan Robiyaga marmar tosh o'rnatdirdim. Ismlari bitilgan so'zlar bilan she'rlar bitirdim. Xayrlashib yana uyga qaytardi. Ortimga qarab, yotgan joying nurga to'lsin deya duoga qo'l ochdim. Onamdan oq fotiha olib yo'lga tushishga, safar oldi tayyorgarligini ko'rib, uy bilan oila a'zolarim bilan xayrlashib, yana Peter qanisan deya yo'lga chiqdim. Yetib kelib yana ishga sho'ng'idim. Alamimni ishdan olardim. Bu yili qolib yana ishlaymanda, yana yil oxirida qaytaman deya so'z berdim o'zimga. Yigitlar internetda yangilik o'qib o'tirsa qiziqardim, lekin futbol yangiliklarini o'qishdan beri kelmasdim. Aka, Odnoklassniki qilib oling. Hamma o'sha yerda. Xohlang futbol, xohlang sirdoshu dardkashlar deya menga profil ham ochib bergan o'sha yoshlar sabab ovunchog'im bo'ldi internet. Har kimga dardingni to'kib solavermaysan-ku odam. O'zimcha yangi do'stlar orttirdim. Yangi tanishlar, lekin siringni doston qilma derdim o'zimga o'zim. Shu tariqa yangi yilga ham yetdik. Sovuq havoda bayram aylanishiga chiqib, tongni Dvorsovoyda qarshi oldim. Har xil odamlar, millatining farqi yo'q. Bir-birimizni tabriklardik bayram bilan. Odamzod hammasiga ko'nikarkan. Quvonchga ham, tashvishga ham. Bu yil ham qolaman deya onamni roziligini olib, dokumentimni yangilab ishga sho'ng'idim. Oylar oqib o'tardi ish bilan bo'lib. Stroyka joningga tegsa, boshqa ish ko'r derdi ko'pchilik. Kasbim elektrik. Shu sohada ish qidirib topdim-da, kvartira izlab uni ham internetdan topdim. Chunki vagonchikda yashash endi meddamga tekkandi. Yangi hamxonalar ham topildi. Yangi ish ham. Ko'nikib ketarkansan odam barchasiga. Shu yil yaxshi ishladim. Pulimni ham ancha daromadi bo'ldi. Uyga har gal telefon qilsam, onam endi kelsang jo'natmayman, derdi. Chunki men endi umuman boshqa odam qiyofasida edim. Ish, uy, internet. Ish bilan olishib kunlar oqib o'tardi. Shu bilan birga umr ham. Yashashdan bir ma'no bormi deya o'zimga savol berardim. Onam bor. Shuni o'zi kifoya derdim. Onam bo'lsa, men ustun bo'larmidim bir umrlik. Qayt bolam tezroq. Meni umrim qancha qoldi Xudoga ayon derdi. Onajon qishga boraman deya yupatardim. Kunlarning birida bir ayol men haqimda qiziqib SMS yozdi-yu, o'sha kuni menga yangi olam eshigi ochilgandek bo'ldi. Nega hamma rasmlaringizda o'zingiz tushgansiz?
hamma farzandlari, oilasi rasmlari bilan bezatadi degan savoliga javobim o'zingizchi deya qaytardim. U shu ikki kunlar javob yozmadi. Chunki notanish inson, faqat druziyamda edi xolos. Javobi ancha kunda keldi. Men bu hayotda adashganman deya. Har kim ham adashadi. Hatto Lenin ham adashgan deya hazil bilan javob qaytardim. Ko'p hazillashib ikkimiz SMS yozishardik. Men Peterda, u bo'lsa Moskvada. Taqdirni qarangki, o'zim tug'ilib o'sgan viloyat boshqa tumandan ekan. Qalovini topsang qor ham yonadi deyishadi. Sirlashib yurib, faqat ikkimiz yozishadigan bo'ldik. Biroz kechiksa javobim, qanisiz, kimga yozyapsiz deya asabi ham chiqadigan bo'ldi. Ismi Farida, o'zimdan 2 yosh kichik. Oldiniga rosa sinashdik bir-birimizni. Sir boy bergisi kelmasdi-yu, lekin meni hayot tajribam ustunroq edi. Baribir bilib oldim qayerdan ekanini, qanaqa ayol ekanini. Moskvada uchrashuv belgilab tungi poyezdga bilet oldim. Yuzma-yuz uchrashish vaqti kelgandi. Chunki 6 oydan ziyod gaplashib yurdik. Nomerlarimiz ham bor edi. Leningradskiy vokzalda kutib olishini aytib, kechasi xayrlashdik telefonda. Yozni kechasi, poyezd meni Moskvaga eltardi. Miyamda ming xil fikr. Qanaqa bo'larkin? Uchrashuvdan maqsad, shunchaki sirdosh do'st bo'lamizmi? Yoki bir umr yo'ldosh? Bu orada O'zbekistonda yangi pasport almashtirish vaqti qisqamish degan gap chiqib, uyga shu bahonada onam yonida bo'lib qaytishni maqsad qilib, bilet oldim. Dokument bo'yicha umuman menda problema bo'lmasligi kerak edi maqsadim. Farida meni ketishimni eshitib, xafa bo'lib gaplashmay qo'ydi. Menga birinchi navbatda onam kerak edi. Dekabrga bilet olaman u ketaman deya plan qildim. 2013 yil dekabr oyini 2 kuni tungi qo'ng'iroqdan uyg'ondim. Uydan onamning nomeri. Qayta raqam terdim. Kennoyim edi. Qaynam, onamning mazasi bo'lmay tez yordam chaqirdik. Iloji bo'lsa siz qayting tezroq deya gapimni ham eshitmay go'shakni qo'ydi. Tong ota qolsa qani edi. Soat 8 bo'lganda ertalab men kassada turardim. 9:00 ochiladi savil kassa ham. Ochildi-yu kirib, "Do Toshkentda na sivodnya" dedim. Dekabrda bilet topingchi Toshkentga. Xuddi o'sha kunni o'ziga. Boshqa yaqin viloyatlargacha. Faqat Buxoro ham bugun emas. Boshqa kunlar hammasi band. Biznes klass topildi 7 dekabrga. Olaman dedim, u ko'chaga chiqdim. Uyga telefon qildim. Opam javob berdi onamning nomeridan. Onam qani? Men bilet oldim. 7 kuni uchaman. Onam og'irlashib qoldi. Ertaroqqa yo'qmikan bilet degan so'zi suyagimgacha teshib o'tgandi. Nima bo'ldi? O'zi sog'lom edi-yu. Telefonni ber, o'ziga gaplashay desam, hozir uxlayapti. Bezovta qilma deya go'shakni qo'ydi opam. Pasportni olgan kunim yana gaplashdik Farida bilan. Mana endi bilet olsangiz bo'ladi deya xursand edi. Meni hayotga qaytarishga urinayotgan Farida edi. Yuragimni tub-tubidan so'ngan cho'g'ni alangaga aylantirmoqchi bo'lgan. Endi butunlay bog'lanib qolgandik bir-birimizga. Poyezdga bilet oldim. O'sha kuni xursandchiligini ko'ra olmadim, lekin saytda yozayotgan so'zlari buni aytib turardi. Meni eltgan poyezd Toshkentdan chiqib, Toki manziliga yetguncha 4 kun yurdi. Yer yuzini yarmini bosib o'tgandek go'yo. Kelib yana ishga joylashish, o'sha kvartirada ijaraga turish, hammasi hal bo'lgach, Paridaga xabarini berdim. Birinchi savoli qachon ko'rishamiz bo'ldi. Yaqinda, deya javob berdim. Sog'indim sizni, men ham. Hayotimda izlagan baxtimsiz. Hazillashib, yo'g'e desam yig'lab qolardi. Hazilkashligim tutardi ko'pincha. Xullas ikkimiz tez orada ko'rishdik. Moskva men uchun bir qadam, chunki o'zim avval yurgan joylar. Oktyabrda Faridani uyiga jo'natdim Moskva Kazanskiydan. Kechasi qaytib shahrimga keldim-da, ertalab ishga chiqdim hech nima bo'lmagandek. Dekabrda qaytib borishimni va oila qurishimizni ahdlashib, gapni bir joyga qo'ygandik biz. Dekabrda borsam, Toshkent aeroportida kulib turgan Farida meni kutib oldi. Kechasi taksi kira qilib aeroportga kelgan ekan. Singlisi bilan ikkisi meni kutib oldilar. Yong'oqda
Biz rahmatli onam ikkimiz o'tirib ovqatlangan stolda o'tirib, tilovat tushirib, shu yerda biroz tanovul qildik. Zahro ismli singlimiz shoh-shodon atrofimizda o'ynardi. O'sha kuni ikkimizning ko'zlarimiz bir-birimizga to'ymasdi qara. Shu yerda ham hazil qilib, "Fari, semirib qopsizmi?" desam, u ham "Bu sog'inishdan-da", deya hazil huzul qildi. Uyga keldik. Kechasi meni tushirib, "Ertasi mayli uyda bo'ling. Endini men sizni shaharda kutaman", deya xayrlashdi. Uyimizga yetmay beriroqda tushdim-da, ko'chamizga kirib boryapman. Uyimiz chirog'i yonib, kutishmoqda meni akam, opam, kelinoyimlar. Kirishim bilan bo'ldi to'polon. Kimdir xursand. Opam bilan kelinoyim yig'idan o'zlarini to'xtata olmaydi. Hafta o'tib sovchilar ishni bitirdi va biz oila qurdik. Shuncha yillik to'plangan daromadlarimni yig'ib-sig'ib, shahardan domdan uy oldimda ko'chib chiqdik. Yangi yilni yangi uyda kutib oldik. Oy kun kelib, Farida ikkimizni muhabbatimiz mevasi bo'lmiş, qalpoqdek qizcha tug'ildi. Roddomda eng kattasi, ya'ni 3 kilo 800 gram. Yo'g'i, yil qatori chaqaloq dunyoga keldi. Baxtim kelgani shu bo'lsin. Ko'rgan kechirgan tashvishlarim shu bilan tugab, endi faqat quvonch bilan yashaylik. Hikoyamiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.